Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Shu oyizmani rosa yaxshi ko'rib kelin qilganlar, nimaga? Oyim oxirgi payt mazalari qochyotgandi. Oyimga doktor kerak edi. O'g'limga esa kelin, shu uchun doktor kelin tanladik, a? Sanida ikkitasi birdan. Zebo, doktor yozib berdi, bitta nima yozilgan? To'rtta shpris, uchta dimedrol, ikkita trimol. To'rt soni qani bu yerda? Gazli suv mumkin emas, shirinlik mumkin emas. Shu doktor xotining kelmasdan avval hamma narsa mumkin edi menga. Hech narsa yedirmayapti, qurib ketsin. Qo'shni keliningiz doktor ekan, menga ukol qilib qo'ysinlar. Buvimni давления larini o'lchab bersinlar. Keliningiz bitta капельница qilib qo'ysinlar. Tinchlikmi, onam? Xotining qo'rqitib qo'ydi. Ko'p yursam varikoz bo'lar ekanman, o'tirsam gemoroy bo'lar ekanman. Shunga osilib turibman, hech qayerga zarar yo'q, qalay. Qo'lingiz og'rimayaptimi? Og'riyapti. Ha, tushing unda. Xo'p. Qo'shni keliningiz doktor ekanlar, o'g'limni sunnat qildirmoqchi edik. Kelin, mana bu ozdiradigan choyni menga damlab bering. Ozdiradigan choy? Oyijon, bunaqa shubhali choylar ichgandan ko'ra doktor nazoratida ozish kerak. Hozir zamonaviy tibbiyot bor-ku. Yuring, oyijon, konsultatsiyaga больница ga boramiz. O'zi shu больница ga bormaslik uchun sizni kelin qilgandik-da. Ha, yuring, oyijon, borib bilib kelaylik nima ekan. Nima ekan? Ortiqcha vazn, endi to'g'ri ozamiz shifokor va Semavik Next bilan. Ana, oyijon, endi ortiqcha ovqatlar, shirinlikni yeb qo'ymaysiz. Ishtahangiz preparat nazoratida bo'ladi, ozasiz. Как раз anavi qo'shni ozaman deb yuruvdi. O'shanga tavsiya qilaman. Yo'q, yo'q, oldin doktor bilan maslahatlashib, keyin davolanishni boshlash kerak. Kelin, shu yelkalarim uyushib qoldi-da. Yaxshilab massaj qilish kerak-da, oyijon, lekin men qilishni bilmayman. Ha, mayli, Shokirjon bolam, san ham uylanaman deb yuruvding.